salom muxlislar ushbu video barselona haqidagi bilishingiz kerak bo'lgan qiziqarli ma'lumotlar haqida barselona ertaklardagi kabi ko'rinishga ega sirli shahar albatta bunday maskanda ham o'ziga yarasha muammolar va kishini ta'jubga soluvchi yangiliklar bo'lishi tabiiy agar o'zingizga berilgan ta'tilni kataloniya tomonlarida o'tkazishga qaror qilgan bo'lsangiz uning bosh shahri haqidagi barcha ma'lumotlarni bilib olishingizni tavsiya qilamiz shaharchaga qanday borsa bo'ladi birinchi eng ommabop va keng tarqalgan usul elektrichka orqali yetib olishdir sizni aeroportdan shaharchagacha olib boradigan poyezd narxi to'rt yevro bo'lib yetib olishingiz uchun taxminan yarim soat vaqtingiz ketadi ikkinchi qulay ko'rinishdagi avtobuslar sizni barselonaga poyezd bilan bir xil vaqt ichida olib borib qo'yadi ammo uning yaxshi tomoni shundaki transport kutib o'tirish uchun ortiqcha vaqt sarf etmaysiz sababi avtobuslar har besh o'n daqiqa ichida qatnab turadi narxi esa besh butun to'qqiz yevroni tashkil qiladi uchinchi albatta o'z manzilingiz tomon yetib olishning birozgina qimmatroq lekin tez usuli ham bor tushunganingizdek bu taksi xizmati manzilingizgacha olib borib qo'yadigan taksi uchun yigirma sakkiz yevro pul to'laysiz biroq pulingizga yarasha 15 besh daqiqa ichida barselonaga borasiz barselonaga ham yetib keldingiz endi qaysi joylarni aylanishga kirishamiz kanaletis maydonida shunday bir favora borki u shahar mehmonlari jumladan futbol muxlislarining sevimli makoniga aylangan bu yerdan uncha uzoq bo'lmagan joyda shunday so'zlarni uchratasiz favoraning suvidan ichgan har bir odam barselonani yaxshi ko'rib qoladi va bu yerga albatta qaytib keladi rambla piyodalar yo'lakchasi sizni Kristofor kolumb haykali tomon olib boradi haykalning balandligi 60 metr bo'lib uning ichki qismida tomosha maydoniga olib chiqadigan ko'tarilish joyi bor mashhur dengiz sayohatchisining ko'rsatkich barmog'i yarim metr keladi o'zi esa ispaniya yuragi bo'lmish madridga teskari ko'rinishda o'rnatilgan barselonadagi opera teatri haqiqatdan ham yevropaning eng hashamatli teatri deb atalishga arziydi 1994 yilda bino yong'in sabab vayron bo'lgan va aholi daromadi hisobiga qaytadan tiklangan montserrat kabale plasido domingo kabi ko'plab opera yulduzlari chiqishlar uyushtirib binoning ta'mirlanishi uchun mablag' yiqqanlar rassom pablo Picasso o'z muzeyining aynan shu yerda qurilishiga erishgan sababi uni bu yerda juda ko'p narsalar bog'lab turgan rassom bu yerga o'zining 3000 dan ortiq palotnolarini olib kelgan ular orasida uning faoliyati davomida chizilgan ilk suratlar ham bor barselonadagi eng ko'p e'tibor jalb qiluvchi hududlardan biri sagrada Familia bo'lib uning qurilish ishlari hanuzgacha nihoyasiga yetkazilmagan kataloniya hukumatı ushbu ibodatxonaning xalq hisobiga qurilishini ta'kidlab kelmoqda bu esa qurilish ishlari juda sekinlik bilan amalga oshirilayotganiga sabab bo'lyapti bugungi kunda ibodatxona qurilishi taxminan 2025-2030 yillarda tugatilishi taxmin qilinmoqda Casa mila antonio gaudiga tegishli bo'lgan mashhur loyihalardan biri bu yerga kelish uchun o'ta katta navbatdan o'tish talab etiladi qurilish binosi ashampli kvartalida undan ham qadimiroq bo'lgan va art arttero uslubida qurilgan binolar yonida joylashgan markaziy sohadan uzoqroqda joylashgan barselona tumanlaridan biri tibidabo tog'lari bo'lib bu yerdagi eng diqqatga sazovor joylardan biri muqaddas yurak ibodatxonasi hisoblanadi sayyohlarning qayd etishlaricha ibodatxona tashqari tomondan juda betakror ichkaridan esa g'amginroq ko'rinadi